Mamlakatimizning bir guruh ommaviy axborot vositalari vakillari ayni kunlarda Xitoy Xalq Respublikasining energetika sohasida erishgan yutuqlari, tarmoqda qo'llanilayotgan ilg'or texnologiyalar va raqamlashtirish jarayonlari bilan tanishmoqda. Energetika vazirligi tomonidan tashkil etilgan press-turning dastlabki manzili China Energy korporatsiyasi bo'ldi. China Energy yashil va an'anaviy energiya ishlab chiqarish va ta'minlash bo'yicha birinchi o'rinni egallagan korporatsiya. Uning dunyo bo'yicha 147 ta davlatda 300 dan ortiq filiallari mavjud bo'lib, ishchilar soni 100 mingdan ziyodni tashkil etadi. Bugun jahonning yirik kompaniyasi O'zbekiston bilan hamkorlik qilmoqda. 我们目前我中国能源的话，在乌兹别克斯坦。O'zbekiston Xitoyning Markaziy Osiyodagi eng yirik hamkori hisoblanadi. Misol tariqasida Qashqadaryo va Buxoro viloyatlarida umumiy quvvati 1000 megavatga teng bo'lgan fotoelektr stansiya qurilishi uchun Xitoy 1.12 milliard dollar investitsiya kiritgan va bu miqdorni 2 milliard dollarga yetkazish rejalashtirilgan. Birgina Qashqadaryoning o'zidagi stansiya ishga tushgandan so'ng O'zbekiston aholisi umumiy ehtiyojining 7%ini qoplaydi. Dastlabki lokatsiyamiz China Energy kompaniyasining xalqaro bo'limi bo'lsa, ikkinchisi asosiy ofisining o'zi bo'ldi. Unda kompaniyaning umumiy faoliyati bilan tanishdik. U ko'mir qazib olish, issiqlik, shamol, quyosh va gidroinshootlardan energiya ishlab chiqarish, shuningdek, neft, kimyo, temir yo'l va dengiz transporti, logistika va moliya sohasida xizmatlar ko'rsatishga ixtisoslashgan. Bu yo'nalishlarda dunyo bo'yicha 520 ta loyihani amalga oshirgan. Moliyaviy aylanmasi esa 240 milliard dollarni tashkil etadi. Kompaniya tomonidan mamlakatimizda zamonaviy issiqlik elektr stansiyalari, gidroelektr stansiyalar va yashil energiya yo'nalishida fotoelektr stansiyalarni qurish bo'yicha yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Demak, aytib o'tadigan bo'lsak, eng yirik loyihalardan biri bu Sirdaryo viloyatida quvvati 1500 megavatt bo'lgan AquaPower tomonidan bunyod etilayotgan issiqlik elektr stansiyasida kompaniya bosh pudratchi sifatida ishtirok etmoqda. Kompaniya Qashqadaryo va Buxoro viloyatlarida har birining quvvati 500 megavattdan bo'lgan ikkita quyosh fotoelektr stansiyasini bunyod etish ishlarini olib bormoqda. Navoiy viloyatida quvvati 600 megavatt bo'lgan gibrid usulidagi elektr stansiyani bunyod etish ishlari va Toshkent, Farg'ona, Andijon hamda Namangan viloyatlarida 8 ta elektr energiyasini saqlash tizimlarini joriy etish loyihalarini amalga oshirish ustida ham ish olib borilmoqda. Xitoy tomoni O'zbekiston hududlarida energiya tizimlarini yanada modernizatsiya qilish va yashil energiya ishlab chiqarish sohasida mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha rejalarini bildirdi. Loyihadan kutilgan natijalar katta, harakat esa undanda.